Assalomu alaykum, hurmatli youtuberlar. Siz bilan har doimgidek Turayev Akmaljon va Akmal Uz jamoasi. Bugungi xabarimizni biz Samsung kompaniyasining telefoni yonib ketganligi haqida boshlamoqchimiz. Ma'lumotga qaraganda, Alaska Airlines 751-reys Seattle, Amerikadagi shtatga qo'nishga majbur bo'ladi. Buni asosiy sababi bortda telefon yonib ketadi. Ma'lumot uchun, bortda 128 ta yo'lovchi va 6 ta ekipaj bo'ladi. Ekipaj o'z ishini a'lo darajada bajaradi. Ognetushitchilar bilan telefonni o'chirib, uni maxsus xaltaga joylashadi. Bu maxsus xalta 1700 gradusli issiqlikni ko'taradi va yong'inga qarshi bo'lgan maxsus xalta ekstremal holatlarda ishlatishadi. Bu telefonni modelini egasi aytmagunicha aniqlash juda ham qiyin edi. Samsung Galaxy A21 2020-yilda chiqqan. Bu telefonda yong'in bo'lgandan keyin 2 kishi jabrlanadi va gospitalizatsiyaga yotqiziladi. Agar yodingizda bo'lsa, chamasi 4 yillar oldin Samsung Galaxy Note 7 telefonlarida xuddi shu holat takrorlangan edi. Galaxy Note 7. Официальная причина – возможный взрыв аккумулятора. Покупателям предлагают либо получить деньги назад, либо обменять телефон на другую модель. Впрочем, взрывается техника у разных производителей. По всему миру сотни людей становятся жертвами собственных гаджетов. У ерды телефонлар ёнарды ва одамлар джабр чекарды. Bundan keyin kompaniya odamlarga yangi modelga almashtirib berishni telefonlarini yoki bo'lmasam pulini qaytarib berishni taklif qilgandi. Anchagina inqirozga uchragan edi. Samsung egalari, hushyor bo'ling. Ogohlik davr talabi. Pul o'g'irlovchi virus Joker yana Android qurilmalariga qaytib keldi. Birinchi bu haqida belgiyalik politsiyachilar, kiberbezopasnost, kiberxavfsizlik politsiyachilari ma'lumot berdi. Ma'lumot o'rinda aytib o'taman, Play Market 1.5 milliard chamasi oldin Ninja degan programma bo'lardi. U sizning qurilmangizda kartalardagi pullarni o'zlashtirib olardi har xil podpiskalar orqali. Mana endi u yana qaytib keldi, faqat tuzilishi boshqacharoq va har xil ko'proq ilovalarda. Ma'lumot uchun aytib o'tib ketamiz. Auxiliary Message Element Scanner, Fast Magic SMS, Freecom Scanner, Go Message, Super Message, Super SMS va Travel Helpers ilovalarida bor. 100%. Yana The Skyler kompaniyasining ma'lumotlariga qaraganda, quyidagi ilovalarda yana bu viruslar bo'lishi mumkin. Ma'lumot uchun biz sizga buni ekranga chiqarib o'tamiz va siz ular bilan tanishishingiz mumkin. Agar bunday ilovalar sizni telefoningizda bo'ladigan bo'lsa, ularni darhol o'chirib tashlashni maslahat beramiz. Soddaroq odamlarimiz uchun aytib o'tamiz. Bu viruslar odamga hech qanday zarar yetkazmaydi. U faqat qurilmangizga va elektron cho'ntagingizga zarar yetkazadi. Keyingisiga ketdik. Redmi 10 Prime. Redmi'ga nima bo'lyapti o'zi? Redmi Note 10, Redmi Note 10S, Redmi Note 10 Pro, Redmi Note 10T va Redmi Note 10GE agar yodingizda bo'lsa. Endi esa salgina oldin Redmi 10, endi esa Redmi 10 Prime. Bu nima emish? Hindiston bozoriga mo'ljallangan. Uning taxminiy narxi 180 dollarni tashkil qiladi va ko'ramiz, bu 180 dollarga nima beradi. Bunga bizga katta ekran 6.5 dyumlik, uni yangilanish chastotasi 90 Hz tashkil qiladi. Akkumulyator hajmi 5000 amperni tashkil qiladi. Xotirasi, operativ xotirasi 4 GB, doimiy xotirasi esa 128 GB tashkil qiladi. Xullas, 180 dollarga bundan ortiqcha narsani kutish menimcha kerak emas. Ha, to'g'riroq, ozgina qimmat. Bu nima uchun qimmat deyishingiz mumkin? Chunki u yerga 50 megapikselli modul qo'yishgan. Mani fikrimcha, yodingizda bo'lsa, Redmi 8, A, Redmi 9, A degan partiya telefonlar bordi. O'shani davomi, faqat salgina kuchaytirishgan. Bo'ldi shu, byudjet segment ozgina narxini ko'tarib olishdi. Redmi ma'nosini bilasizmi nima? Ha, to'g'ri topdingiz. Qizil guruch degan ma'noni anglatadi. Qizil guruch, chatoq guruch. Mani fikrimcha, nima deb o'ylaysiz? Keyingisiga ketdik.
Haqiqiy mobilni gamingni yaxshi ko'radiganlar uchun Lenovo o'zining Legion Phone 3 modelini taqdim qilishiga oz vaqt qolganini aytib o'tdi. Agar yodingizda bo'lsa, o'tgan yil Legion Phone'ni taklif qilgan edi. Bu yil esa Legion Phone 2'ni. Endi esa Legion Phone 3 hali chiqmasdan uni haqidagi kichkina ma'lumotlarni aytib o'tishyapti. Aytishlariga qaraganda, u Qualcomm 898 yangi hali bozorda yo'q chip aynan Lenovo kompaniyasining Legion Phone 3 modeliga qo'yilishini aytyapti. Kutamiz. Qani nima bo'lar ekan? Qani ketdik. Apple kompaniyasi endi smartfonlarni boshqacha boshqarish usulini taklif qilyapti. Aytaylik, sizning qo'lingizda smartfon, ha, to'g'ri, ikkinchisi band. Uni qanday boshqarish mumkin? Nima tushundingiz? Ha, to'g'ri tushundingiz. Puflab, puflab, endi smartfonni boshqarishingiz mumkin. To'g'risini aytsam, bular salgina mukkasidan o'tib ketyapti. Patentlash bo'yicha Samsung yaqinda ekranni patentlagandi. Undan oldin Vivo imo ishoralar orqali smartfonni boshqarish edi. Men bu haqida xabarni chiqarmagan edim, chunki bu salgina g'alati topgan edim. Endi esa Apple chidab bo'lmaydigan darajada, aqlga sig'maydigan darajada ustimizdan kulyapti. Bilmadim. Vivo'niki edi patent, aytib o'taman. Telefonga qarayapsiz, qo'lingiz band, unga qarab turib telefonni ko'tarmoqchi bo'lsangiz kulishingiz kerak. Deq qilib. Tasvirlab ko'ring-a, chekkada ko'rayotgan odam bu odamni tomi ketgan deydi. Yoki bo'lmasa screenshot qilmoqchi bo'lsangiz, ko'zingizni qisishingiz kerak. Bunday qilib turib screenshot bo'ladi. Yoki bo'lmasa boshqa funksiyalarni bajarish uchun siz har xil imo ishoralarini qilishingiz kerak edi. Men buni g'alati topib bu xabarni chiqarmagan edim. Endi haqiqiy g'alatlik mana Apple'da. G'alati emasmi? To'g'rirog'i prosta patentlab qo'yishdi. Chunki ular pulini qayergadir yo'q qilish kerak-ku. Kamchiliklar ancha bo'lsa kerak. Yugurib ketyapsiz, qo'lingizda smartfon shamol bo'lib qoldi, o'ziga o'zi nimadir komandalarni bajaradi. Kamchiligi ko'p, hali ishlash kerak. Balkim bo'lib qolishi mumkin. Mo'ylamanki, bugungi xabarlarimiz sizga ma'qul keldi. Siz bilan har doimgidek Turayev Akmaljon va Akmal o'z jamoasi. Agar bugungi xabarlarimiz sizga ma'qul kelgan bo'lsa, bizni like va podpiska bilan qo'llab-quvvatlang. Biz bu ijodimizni yanada kuchli ijod bilan davom ettiramiz. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha, xayr. Apple'ni baribir tushunmadim.